Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Ushbu video darsligi orqali sizlar bilan Ulatrix o'simligining jinsiy va jinsiz yo'l bilan ko'payishini ko'rib chiqamiz. Belbog'li Ulatrix, demak, chuchuk suv havzalarida tarqalgan tuban o'simligi, ya'ni suv o't bo'lib, ikki xil usulda ko'payadi. Jinsiy va jinsiz usullarda ko'payadi. Ulatrix qulay sharoitlarda jinsiz usulda ko'paysa, noqulay sharoitda jinsiy usulda ko'payadi. Bunda Ulatrix'ning tanasidan ma'lum bir turdagi hujayralari o'zaro ichki bo'linish, ya'ni shizogoniya usulida bo'linish hisobiga bir xil tuzilishga ega bo'lgan izogametalarni hosil qiladi. Bu izogametalar ikki xifchinli bo'ladi. Demak, Ulatrix tanasidagi hujayraning ko'plab bo'lakka, ya'ni shizogoniya usulida bo'lakka bo'linish natijasida ikki xifchinli ko'plab izogametalar hosil bo'ladi. Chunki bu hujayralarni izogameta deb atashimizga sabab, bu jinsiy hujayralar shakl va o'lcham jihatdan bir-biridan farq qilmaydi. Bu ikki xifchinli izogametalar xifchinlari yordamida harakatlanib, o'zaro bir-biri bilan qo'shilib, zigotani hosil qiladi. Zigota esa suv tagiga yopishadi va zigota ichidagi borliq 4 ta teng bo'lakka bo'linadi va 4 ta bu har bir bo'lakdan yangi Ulatrix o'simligi hosil bo'la boshlaydi. Demak, Ulatrixning jinsiy ko'payishida ikkita izogametaning qo'shilishidan bitta zigota hosil bo'ladi va bitta zigotadan yangi 4 ta Ulatrix ipi paydo bo'ladi. Jinsiy ko'payish Ulatrixda mana shunday amalga oshadi. Jinsiz ko'payish esa qulay sharoit bo'lganda, ya'ni asosan oziqa mo'l bahor va yoz fasllarida kuzatiladi. Bunda Ulatrix tanasidagi hujayrasi 4 ta teng bo'lakka bo'linadi va bu bo'laklarning har biridan yangi Ulatrix zasporalari hosil bo'ladi. Zasporalar 4 ta xifchinga ega bo'ladi va zasporalar suvda suzib yurib, suvdagi biron bir jismga yopishadi va zasporalar o'sa boshlaydi. Hujayra ikkiga bo'linadi. Hujayraning pastki qismi rizoid deb ataladi. Yuqori qismi esa vegetativ hujayrani hosil qiladi. Rizoid Ulatrixni tuproqqa yopishtirib turish vazifasini bajaradi. Vegetativ hujayrasi bo'linib, yangi Ulatrixni hosil qiladi. Demak, Ulatrixning jinsiy usulda ko'payishida izogametalar ishtirok etsa, jinsiz ko'payishida zasporalar ishtirok etadi. Bitta zasporadan bitta yangi Ulatrix paydo bo'ladi. Ulatrixda jinsiy va jinsiz ko'payish mana shunday usullar bilan amalga oshadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.